Salondan yangi 12 avtomobili olib, agarda siz bunga toza benzin quymaydigan bo'lsangiz, motor pishadi. Endi nima qilish kerak? Shuning uchun albatta bunga original jihozlari bilan propan uстановка qilish kerak. Xo'p, bunga ideal holatda propan uстановка qilib berdik mana akamizga. Aka, yurish qanday bo'ldi? Shakonni, cho'tki, Xudo xolis kelish tavsiya berasizmi? Albatta. Xudo xolisi bu 12 avtomobilimizga ideal holatda pechkalardan suv sirkulyatsiyasini olgan holatda ahamiyat qo'ysalar, mana shu joyga juda ham katta rolni bajaradi. Ya'ni ishda mutaxassisi bo'lsa, albatta pechkadan suv oladi. Reduktorda qancha suv yaxshi sirkulyatsiya bo'lsa, shunda provoyek berish ham, yurish ham zo'r bo'ladi. Original xomitlar, original atike reduktorlar, original X farsunkalar va original xomitigacha cho'tki qilib Polsha miyalarini bilan yurg'izib berdik. Kimga shunaqa sifatli, ishonchli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, Sirdaryo Metanga doimgidek sizlarga sifat va qulaylikni taklif qilib qolamiz. Bu videoni 12chilarga yuborib qo'ying. Narx-navoz qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Belorussiya balon bilan super mega chegirma narxida bizga obuna bo'lganlarga uстановка qilmoqdamiz. Bu videoni 12chilarga va jamiki propan qo'ymoqchi bo'lganlarga yuborib qo'ying. Optimalniy propan va metan zo'r tushadi bu motorlarga. Xoh Tracker bo'lsa, xoh 12, xoh Monza, xoh Cobalt M7 barchasiga yuqori sifatda uстановка qilib beramiz.